Obunachilar, sizlar bilan Dark va bugungi videomizda biz Izozbek ukam bilan Dark Zona uz serverida box PvP'da PvP qilamiz. Давай, ukam, salomlashib. Salom bo'ldi, obunachilar, sizlar bilan o'sha Ezozbek. Bugun biz box PvP'da survival qilamiz. Survival emas, PvP. Böyle kechiring, kechiring. Ha. Boshlaymizmi? Go. Ketdik, давай. Ukam uncha PvP qilishni yaxshi bilmaydi. Lekin menchalik ham bilmaydi. Uka, hozir o'lib ketasan rostida. Ketdik. Ketdik, qayerga boramiz birinchi? Manda totem bu. Totem deyman. Mace. Bilmadi. Bum. Nima qanday qiladilar? Mace? Manga ham mace. Bor. Ha, bormi? Da, mana. Qani? Mana bu, mana bu. Shu. Ana. Mace? Qara, mana men olasan. Tata oltin olma, yeva. Joning kam-ku. Yeva. Bo'ldi, bo'ldi. To'xta, birinchi mana shu olib pastga qara, bunday qil. Bunday qil. Ay, nima bo'ldi? Pastga qara, pastga. Pastga qara. Ekran. Buni qara nima bo'ldi? Pastga qara. Pastga qarab, ekranga bitta bos. Ha, uchasan. Tushundingmi? Qara. Menga qara, o'rgataman. Menga qara, o'rgataman senga mana. O'rgataman. Makki. Qara. Ha. Mana. Ne qilasan? Sakraysan. Bum. Ishlamadi, ishlamadi. Sraz qilasan, mesni olasan, sakraysan, urasan. Короче, tushundingmi? Bitta ay. Давай. Давай. Pastga qara, pastga, pastga qara. Mana. Mana. Nima kreativmisiz? Yo'q, men kreativ emasman. Ishonmasang obunachilardan so'ra. Obunachilar nima deykan? Da, obunachilar, men kreativga o'tganim yo'q ham. Qilich olib qilamiz. Keling. Keling. Mana. Talismanni olaman. Plus bitta jon qo'shib beradi. O'chiraverma. Uriliraman. Mag'aki. Ma. Mace bilan. O't, o't. O't. Ma. Oh, hayır. Totem ishladi. Va! Maki. Mana, mana, ana. Stop, stop, to'xtang, to'xtang. O'lib yuborasan, uka, joning kam. O'zi men bir hitboxlarni yo'q bo'lay mana. Maki. Maki. Nima kreativmisiz? Yo'q. Men xafa emas, Roblox kiraman. Roblox emas, ishonmasang obunachilardan so'ra, давай. Aka, iltimos Roblox kiraylik. Ha, mayli. Agar shu video 20 ta like yig'sa, keyingi videoda ukam bilan, ukam Ezozbek bilan Roblox Rivals qo'shilamiz birga bir. Buning leveli 90, meniki esa 198. Rostdan. 198 mi? Da. Qani ko'rsat. Aldadim, 20. 20 dan ham baland bo'lsa kerak. O'ynaymizmi hozir, aka, iltimos? Yo'q, hozir emas. Iltimos. Agar shu video 20 ta layk yig'sa, Iltimos, aka. keyingi Iltimos, nima? iltimos, iltimos, iltimos. 5 minut o'ynaylik, iltimos. Bu obunachilar qiziqyapti axir. Obunachilar To'g'rimi, obunachilar? Obunachilar, qiziqyapsizlarmi? Hozir Minecraft o'ynaylikmi yoki Roblox? Nima deysizlar? Hozir Roblox o'ynaylik. Minecraft legenda deganlar layk bosinglar. Roblox legenda deganlar obuna bo'linglar. Давай. Kanalga obuna Qani? bo'linglar. Kim? Videoga emas, kanalga. Okey, iltimos. Aka. 10 minutdan keyin Roblox. O'ynaymiz ham. Да. Hozir chetimni yo'qolsam yomon yig'laysan, aka. Chet yuklaymi? Shart emas. Yomon yig'laysan, aka. Shundoqga ham chidolmaysan. Unisiga qanday chidaysan? Oddiy totem olgansan, aka, rostida. Oddiy totem olgansan. Sizniki nechtaga chidaydi? Maniki talisman bos. Bir plyus jon qo'shib beraman. Sen meni urdingmi, Makki? Dedi. Osman Mace. Vaa! Makki. Men Ukam, o'lasan. Xafaman sizdan. Ketdim, chiqaman Roblox. Ya bo'li, ha bo'li, bo'li, bo'li. Aka, hozir 2 minutdan keyin Roblox kiramiz. Yo'q, 10 minut degandim men. 2. Obunachilarni yarmisi obuna bo'ldi-ku axir. Roblox Shu 300 377 tami? Sen qilma. Obunachingiz? Yo'q. Ha. 376 ta obunachiga qanday? Hozirgacha Minecraft o'ynab kelayotgan odam qanday qilib? Hozir nima qilaydi? Uka, agar hozir videoni boshlarim. Uka, agar hozir eng oxirgi videom 5 plus like yiqqan bo'lsa, hozir tanaffus qilib sirasi Robloxga kiraveramiz. Hozir xo'sh, 17 tagina. 17 ta. Ha. Shu yerda pul qilmoqchimisan? Makka. Sen o'zingni akang bilan pul qilmoqchimisan? Men. Senga emas, akang bilan pul qilish, Makka. Hozir kimdir o'lsa, короче, Relax Crafted. Ha, o'zbek. Ha, da, Kimdir qo'shildimi, aka? Da, Uzgamer qo'shildi mana. Ha, Men yaxshi. serverimda operator edi-da. Salom deyapti, salom dedim. Relax Craft. Hozir kimdir o'lsa, tamom, keyin Roblox kiramiz. Kimdir chet yo'q bo'lib, kimdir uryapti meni. Yo'q, sandan tashqarida, uka, sandan tashqari. Kimdir uryapti ana shu. Tota ertalab qilib olaydi. Time is set time. Давай, oltin olma yeb olay mana vaqtiga. Ana endi bum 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 bum. Ya, Relax Craft, давай. To'xtang, to'xtang, aka, o'ldirmay turing. Siz mana buni boblab o'ldiraman. Maki. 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 Maki it. Itni bolasi. Uka! Itdan tarqagan. Aka, men uryapti. Qaysi it uryapti? Mana shu Relax. Onasini endiraman men buni. Maki. Men sizni uryapman ekan. Onasini endiraman. Onamni. Double o'ldi. Mancha joningiz ko'p emasmi? Men oltin olma yedim vaqtiga. Plus talisman boss bormanda. Ah, va, va, sen ona. Relax kira. Nezrit. Nima? Nezrit set oldi. Respawn qilib qara, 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 qara. Rostdan ham Nezrit set oldi? Yo'q. Olibdi-ku, talisman boss borayli qo'liga. Ma suka, ke. Ke, ke suka. Uni soft'i bor, hozir uril. Aytdim sana. Itbachcha. Softi bor deb aytdim. Hozir bunga aytib olay. Relacrafted Uldirmen ukam u. Tak. Mayli bo'ldi, agar o'sha 5 plus like yiqqan ekan, demak biza o'sha videoni, ya'ni Robloxda o'ynaymiz. Ketdi tanaffus.